Milliy taom, osh markaz, shashlik, 5 barmoq umumiy qilib ovqatlanish joyi uchun tayyor qilib, o'zini brendlari bilan yurib turgan Jet Cafe biznesini juda ham arzon narxga beraveramiz akalar. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Bu joyimiz akalar 280 kvadrat, ko'rib turibsizlar, remontlari idealniy qilib qo'yilgan. Mebellari, hamma narsasi yaxshisidan qilingan ekan. Kuxnyasida ham hamma texnikalari tayyor. Powerlar va mijozlar uchun hamma qulayliklar qilib qo'yilgan. Svet osvesheniялari yetarli. Tashqarida reklamalari bilan va kamera naблюдения, konditsionerlari, hamma narsasi joy-joyida. Kelib shundoq ishlatsanglar bo'ldi. Ishlashga tayyor. Akalar hozir kuxnyaga kirdik. Bu yerda svejiy ovqat tayyor qilib, vitrinaga olib chiqib sotsanglar bo'ladi. Ko'rib turganlaridek, gaz plita, elektroplita, stol, stilaj, xolodilniklari, testamentlari, suv va moyka kanalizatsiyalari hamma narsasi qilib qo'yilgan. Ko'rib turganlaridek, vitishkalarigacha tayyor va qo'shimcha sifatida o'zini xolodilnik xonalarigacha va ishchilar uchun razdivalka, sanuzel, xullas hamma udovstalari qilib qo'yilgan. Joyimiz ko'rdinglar akalar, juda ham shinamgina qilib qo'yilgan. Joy lokatsiyasi ham zo'r joyda, Uchtepa hokimiyati ro'parasida joylashgan yagona darcha va ko'plab tashkilotlar bor va shuni hisobiga savdosi ham zo'r bo'ladi degani. Savdosiga kelsak, 10-15 milliongacha chiqqan ekan. Sredniy holatda 6-7 milliondan baland ekan va bu joy sizlar joy arendasi $10 to'lab $2800, 280 kvadrat joyga biznes narxiga kelsa akalar $100,000 oshiqroq ketgan ekan. Bu joy sizlar $53,000 va yana kelib gaplashib baraka qilsanglar bo'ladi.